هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهور. Sure Necm tefsiri 31. ayeti başlayıp okuyayım inşallah. Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende diyektanlağa İbn Kathir rahimahullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi Necm suresi 31. ayetinden başlayıp okuyayım inşallah. Ba'de euzu billahi mineşşeytanirracim. Asmanlardaki ve zemindeki neslenin hemmesi Allah'ın mülküdür. Allah yamanlık kılanlarını kılmışlara karab cezalaydı. Yaxşılık kılanlara çıraylık mükafat verdi. Ula çoğun günahlardan ve kabih işlerden yirak buludu. Küçük günahlar bunun da müstesna. Hakikaten Rabbinin mağfireti kengdir. Allah sizlarni ziminden yaratgan çağdaki vaqtinglardan tatip, ananglarning qo'saqlardagi bola vaqtinglardan tatip obdan biladi. Shuning uchun sizlar o'zinglarni pok hisoblamanglar. Allah taqvodor bo'lgan odamni obdan biladi. Allah'ның cho'ng kichik hamma narsani biladiganligi har bir odamga uning amaliga yarasha mukofot ve ceza berdiğanlık doğrusida. Allah Teala bu ayette özünün asmanlar bilen ziminning padişahı ekanligini, özüdün başka hamma narsadan bihacet ekanligini, insonlar ichida adil hukm chiqardiganligini ve insonlarni haq bilan yaratganligini xabar qiladi. Allah yamanlık qilganlarni qilmishlari qarab jazolaydi. Yaxshilik qilganlarga chiroyli mukofot berdi. Yani Allah her bir kişiye kılmışığı qarta mükafat ve ceza berdi. Eğer onun ameli yaxşılık bolsa, yaxşılıkka, yamanlık bolsa, yamanlıkka erişidir. Yaxşılık kılgıçılarının süpti ve çoğun günahlardan başka küçük günahlarının mağfiret kılındığanlık doğrusida. Allah bu ayette yaxşılık kılgıçılarını izahlab, Ola çoğun günahlardan ve kabih işlerden yirak bolgan bolsa, Allah ularga mağfiret kılıdı ve ularning günahlarını yoşurdu deb bayan kılıdı. Bu vaqtda Allah yana bir ayette mundaq deydi. Eğer sizlar men'i qilingan çoğun günahlardan saqlansanglar, Kerimimizge elip kichik günahinglarni yo'q chiqiramiz ve sizlarni esil makanga, yani cennetga kirgizamiz. Ular çoğun günahlardan ve kabih işlerden yirak buludu. Küçük günahlar bunundan müstesna. İmam Ahmed İbn Abbas'ın mundaq deganligini rivayet qiladi. Abu Hurayra Peygamber aleyhisselamdan rivayet qilib aytgan narsalarda küçük günahlarga o'xshaydigan biror narsani ko'rmadim. Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Shek shubhisizki Allah Teala Adem avlodiga uning zinadan bo'lgan nasibasini pütüp etken. O en şu nasibasini çoqum tapıdı. Közning zinası qarashdir, tilning zinası so'zlashdir. Ko'ngil bo'lsa tatıdı ve ishtiha qiladi. Jinsiy a'zo uni rastga chiqardi yoki yolg'onga chiqardi. Buni İmam Buxoriy ve Muslim rivayet qilgan. La ilahe illalloh Muhammedur Rasulullah. İbn Cerir İbn Mas'ud'ның mundaq deganligini rivayet qiladi. İki ko'zning zinası qarashdir. İki qalbning zinası söyüşdir. İki qo'lning zinası tutuşdir. İki putning zinası minishdir. Jinsiy a'zo uni rastga chiqardi yoki yolg'on chiqardi. Agar u jinsiy a'zosi bilan zina sodir qilsa, undaqda u zinoxo'r bo'ladi. Uningdan boshqasi kichik gunohlardir. Masruq bilan Sha'bumu buni mushunga o'xshash degan. Subhanalloh.
İbn Lubaba Taifi deb atildigan Abdurrahman ibn Nafi'i degan kishi mundaq deydi. Abu Hurayradan Allah'ның kichik gunohlar buningdan mustasno degan oyatning ma'nosi haqida so'rasam, u javoban mundaq dedi. U söyish, ko'z qisish, qarash va quchoqlash qatorliq gunohlardan iboratdir. Agar xatnigohi tegsa, g'usli vojib bo'ladi. Mana bu zinodir. Tavba qilishga rag'batlantirish ve özünü pak hesaplashdan to'sish to'g'risida. Haqiqatan Rabbingning mag'firati kengdir. Ya'ni Allohning rahmati hamma narsaga o'rtaqdir. Uning mag'firati gunohlardan tavba qilgan kishining hamma gunohlariga umumiydir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, mening tilimdan aytqinki, gunohlarni qilaverib özleriga jinoyat qilgan bandilarim, Allohning rahmatidan umidsizlanmanglar. Allah haqiqatan xohlagan odamning jami gunohlarini mag'firat qiladi. Shubhisizki Allah nihoyat mag'firat qilg'uchidir, nihoyat mehribondir. Allah sizlarni zamindan yaratgan chog'dagi vaqtinglardan tortib, onanglarning qo'saqlaridagi vaqtinglardan tortib obdan biladi. Qo'saqdagi balag'im mas'ul farishta haqiqatan uning rizqini, ajlini, amalining yaxshi yomon bo'ladiganligini, badbaxt yoki baxtli bo'ladiganligini yozadi. Shuning uchun sizlar o'zinglarni pok hisoblamanglar. Ya'ni o'zinglarni maqtamanglar. O'zinglarga minnatdorlik bildirmanglar. Va yaxshi ishlaringlardan minnat qilmanglar. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Allah taqvodor bo'lgan odamni obdan biladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: O'zlarini pok deb qaraydiganlar, ya'ni o'zlarini taqvodorlik bilan madhiylaydiganlarni ko'ymidingmi? Undaq emas. Ya'ni ish ularning digindek emas. Allah xohlagan bandisini pok qiladi. Ularga qilchilikmi zulm qilinmaydi. İmam Muslim Muhammad ibn Amr'ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men qizimga Barra deb ism qo'ydim. Abu Salimaning qizi Zeynab menga shubhisizki payg'ambar alayhisalom mundaq ism qo'yishdan to'sqan. O'z vaqtida menga Bara deb ism qo'yilgan ekan, shuning bilan payg'ambar alayhisalom o'zinglarni pok deb hisoblamanglar. Allah haqiqatan sizlarning ishinglardan yaxshi kishilarni obdan biladi degan. Sahobalar undaqda uningga nima deb ism qo'yamiz deganda payg'ambar alayhisalom uningga Zeynab deb ism qo'yinglar debdikan dedi. İmam Ahmad Abdurrahman ibn Abu Bakrning otasining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir odam payg'ambar alayhisalomning qishida yana bir odamni maqtaydi. Shuning bilan payg'ambar alayhisalom "Sana voy, hamrohingning bo'ynini uzding" degan so'zni takrorlaydi va agar sizlarning biringlar hamrohni haqiqiy maqtamoqchi bo'lsa, agar u uning yaxshi sifatlarini biladigan bo'lsa, falonini yaxshi deb hisoblayman. Allah onun guvohchisidir. Birovni Allohga pok deb aytolmayman. Uni mundaq yaxshi deb hisoblayman desin, deydi. Bu hadisni İmam Buxoriy, Muslim, Abu Davud va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. İmam Ahmad Hammam ibn Harisning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir odam Osmonning qishig'i kelib, onun oldidilla uni maqtag'iltirdi. Shuning bilan Miqdad ibn Aswad uning yuziga to'pich ochdi va payg'ambar alayhisalom bizni agar biz odam maqtag'uvchilar bilan uchrashib qolsak, ularning yuziga to'pich chiqib buyurgan dedi. Bu hadisni İmam Muslim va Abu Davud rivoyat qilgan. La havla va la quvvata illa billah.
Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, iymondin yüz o'rigan odamdan xabar bergin. U shart qilingan moldan ozg'ini berdi, qolganini bermadi. Uning dargohida ilmi g'ayb bo'lib, u g'aybni bilamdi. U Musaning va Ibrohimning sahifelerdagi so'zdan xabardor bo'lmadimi? İbrahim vafodor kishi edi. Bir gunohkor odam yana birovning gunohini ko'tarmaydi. Ya'ni birov boshqa birovning gunohi tufaylidan jazoga tortilmaydi. İnson faqat o'zining ishlagan ishining natijasini ko'radi. Uning qilgan ishi kelgusida ko'rildi. Ya'ni uning amali qiyomat kuni uningga to'g'rilandi. Ondan uningga to'liq mukofot yoki to'liq jazo berildi. İtaat qilishdan yüz o'rigan va pul molga ochko'zlik qilgan kishini ayiblash va uningga raddiya berish to'g'risida. Alloh taolo o'ziga bo'ysunishdan yüz o'rigan kishini ayiblab mundaq deydi. Kafir Qur'onga ishonmadi, namoz o'qimadi, lekin u Qur'onni inkor qildi va iymondan yüz o'rdi. U shart qilingan moldan ozg'ini berdi, qolganini bermadi. İbn Abbas bu oyatni o odam shart qilingan moldan ozg'ini berib, ondan uni uzib qo'ydi deb tafsir qildi. Mujahid, Said ibn Jubayr, Ikrima, Qatada va bir qancha kishilarmu mushuning o'xshash dedi. Ikrima va Said mundaq deydi. U odam bir qavmga o'xshaydi-ki, agar u qavm bir quduq kovlatgan bo'lsa, uni kovlash jarayonida bir tosh chiqib kelib, ularning ishini tamomlashiga to'salg'i bo'lsa, ular bizga kovlash qattiq tas bo'lib qoldi deyishudida ishni tashlaydi. Uning dargohida ilmiy g'ayb bo'lib, u g'aybni bilamdi. Ya'ni pul mol sarf qilishdan qo'rqib bexillik qilgan, yaxshilik qilishni uzib qo'ygan bu kishida g'ayb bilimlari bo'lib, kelgusida qo'lidagi pul molning tugab ketadiganligini bilamdi. Yoki u pul molining tugab ketadiganligini o'z ko'zi bilan ko'rgan bo'lib, shuni yaxshilik qilishdan bexillik qilamdi. Ish hargiz undaq emas. U faqat bexillik, ochko'zlik va pixsiqlik qilish yuzidanla sadaqa berish, yaxshilik qilish, xayr ihson va sil rahm qilishga bexillik qiladi. Shuning uchun hadisda mundaq deyilgan. Ey Bilal, yaxshilik yo'llariga pul mol sarf qilgin. Arsh egisi Allohning pul melingni azaytib o'tishidan qo'rqmagin. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan. Allohning yo'lida bergan narsanglarning o'rnini Alloh to'ldirib berdi. U rizq berguchilarning yaxshisidir. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Musa va Ibrohimning sahifelerining bayoni to'g'risida. U Musaning va Ibrohimning sahifeleridagi so'zdan xabardor bo'lmadimi? İbrahim Allohga itoat qilishda va Allohning amr farmonlarini insonlarga yetkazishda vafodor kishi edi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. O'z vaqtida İbrahimni Rabbi bir qancha amrlar, ya'ni shariat takliflari bilan sinadi. İbrahim ularni bajo keltirdi. Alloh uningga seni cho'qim kishilarga dinda peshvo qilaman dedi. İbrahim Allohning barliq amr farmonlarini o'rindadi. To'sqan barliq ishlarini tashladi. Payg'ambarlikni butun va komil yo'sinda yetkazdi. Shuning bilan u kishilarga dinda barliq ishlariga va so'z harakatlariga ergishadigan peshvo bo'lishga layoqatli bo'ldi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Ondan sana batıl dinlardan haq dinga buralg'uchi, ya'ni haq dinga e'tiqod qilg'uchi İbrahimning diniga ergashgan. İbrahim mushriklardan emas edi deb vahiy qildik. İmam Tirmizi Abu Darda bilan Abu Dardin rivoyat qiladi-ki, Payg'ambar alayhisalom Alloh taoloning mundaq deganligini rivoyat qilgan. Ey odam avlodi, menga
Kündüzning bosh tarafida, ya'ni saharda 4 rakat namoz o'qigan. Akşam tarafida sana kapolat qilaman. La ilahe illalloh Muhammad Rasululloh. Qiyomat kuni birovning gunohini yana birovning ustiga olmaydiganligi to'g'risida. Allah Teala İbrahim'nin ve Musa'nın sahifelerinde vahiy qilgan narsani bayon qilishga boshlab mundaq deydi. Bir günahkar adam yana birovning gunohini ko'tarmaydi. Ya'ni birov boshqa birovning gunohi tufaylidan jazoga tortilmaydi. Ya'ni kafir bo'lish yoki gunoh qilish bilan o'ziga zulm qilgan har qanday inson cho'qim o'z gunohini o'z ustiga oladi. Onun günahini hiç kim üstüge almaydı. Allah Teala bu vaqtda mundaq degan. Gunohi ig'ir bir odam boshqa birovni o'z gunohini ustiga elib olishga chaqirsa, u yaqin tuqqani bo'lgan taqdirdami, uning gunohidan azroq narsani ustiga elib olmaydi. İnson faqat o'zining ishlagan ishining natijasini ko'rdi. Ya'ni u boshqa birovning gunohini ustiga ololmaganidek, u faqat o'zining ishlagan yaxshi ishining ajriga o'zila erishadi. İmam Muslim Abu Hurayradan Payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Agar inson vafot bo'lsa, uning yaxshi amalining savobi uziladi. Faqat 3 ishining savobi uningga yetib turdi. Birinchisi, uningga duo qilib turadigan yaxshi farzandni tarbiyalab qo'yish. Ikkinchisi, kishilarga qoldirgan foydali ilm. Üçüncüsü, savabı üzülüp kalmaydigan sadaqa. Yani umumning manfaati uchun foydali bo'lgan masjid, ko'vrik, yo'l va boshqa narsalarga o'xshash ishlarga sarf qilgan pul. La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh. Mana bu 3 ish amaliyotda uning tirishchanligi, jafoliq mehnati va amgikining mevasidir. Hadisde mundaq deyilgan. Şübhisizki bir adam öz emgikidan kelgan rizqini yeyishi, uning bolasimi öz emgikidan kelgan rizqini yeyish kerak. Mana bu eng pok rizqdir. Subhanalloh. La havle ve la kuvvete illa billah. La ilahe illallah Muhammed Rasulullah. Allah yolida vaqf qilgan narsalar ve vaqfiga o'xshash narsalar savobi üzülmeydigan sadaqa bo'lib, bu uning qoldirgan amali va sadaqasi hisoblanadi. Allah Teala bu vaqtda mundaq deydi. Biz shubhisizki o'liklarni terildirmiz. Ularning dunyoda qilgan yaxshi yomon amallarini va ishlarini xotirlab qo'yamiz. U kishilarga tarqatgan, uningdan keyin kishilar ergashgan ilmmi ham uning tirishchanligi va amgikining mevasidir. İmam Muslim rivoyat qilgan bir hadisda mundaq deyilgan. Kimiki kishilarni hidoyatga chaqirsa, hidoyatga ergashgan kishilar erishgan ajrdek ajr bo'ladi. Ularning ajrlaridan hech narsa kamaytirib o'tilmaydi. Uning qilgan ishi kelgusida ko'riladi. Ya'ni uning amali qiyomat kuni uningga to'g'rilandi. Allah Teala bu vaqtda mundaq deydi. Ularga aytqinki, xohlagan amallarni qilinglar. Qilgan amalinglarni Allohning payg'ambari va mu'minlar ko'rib turdi. Yoshurun va oshkori narsalarni bilguchi Allohning dargohiga qaytirilasizlar. Allah qilmishinglarni sizlarga xabar qiladi. Ya'ni qilmishinglarni sizlarga xabar qilib, uning qarta sizlarga to'liq mukofot yoki jazo beradi. Agar amalinglar yaxshi bo'lsa, yaxshilikqa, yomon bo'lsa, yomonlikqa erishsizlar. Bu yerdami Allah shundaq deydi. Ondan uningga to'liq mukofot yoki to'liq jazo beriladi. Alhamdulillah, yuqorida Sura Najm tafsiridan 41-oyatgacha angladinglar. Oxirini keyin qatamliq o'qishimiz davomlashtiramiz inshaalloh. Va sallallohu ala Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.